Tailandning janubi-sharqida politsiya xodimlari 30 dan ortiq kishini o'ldirgan serjant Jak Rapan Tomni otib o'ldirdi. Fojia Terminal 21 savdo markazida qayd etildi. Bu yerda tajovuzkor shaxs 3 kishini o'ldirdi va mashina o'g'irlab ketdi. Mintaqaviy sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'ining ma'lumotiga ko'ra, voqea oqibatida 42 kishi jarohatlangan. Ulardan 21 nafari kasalxonada, 9 nafari jarrohlik amaliyotini boshdan kechirdi. Serjantni ushbu jinoyatga nima undagani hozircha noma'lum, ammo u jinoyatni sodir etishdan oldin o'zining ijtimoiy tarmoqlaridan hammadan qasos olishini yozgan edi. Facebook ma'muriyati esa ushbu yozuvlarni o'chirib tashlagan.